Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, chorva ishqbozlari, buqa ishqbozlari. Mana bugun 30-noyabr haftaning payshanba kuni biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida Qirg'iziston parodasi emas, shved buqalarini olib sotadigan ukamiz Solijon. Assalomu alaykum obunachilar. Sog' bo'linglar. Ramazon aka, so'layaptim. Solijon bilan ko'rishganimiz butun obunachilar bilan Solijon ko'rishgani. Xolos obunachilar. Ukamizda bugün Qirg'iziston parodasi shved buqalarimizda katta, kichik, o'rtancha deydi, hammasidan bor ekan. Ularda 20 dona buqachamiz bor bugunga. Aha. Keyin o'tta sifatlilarni xolasa. Ancha o'zgardingiz. Ovoshi ham shu dahcha simollaridan, dorlaridan kelgan. Ramajon aka, Toshkentda narigi tarafida, Qashqadaryo, Surxondaryoda aytadi, ramka bo'yatdi deydi. Arqasi ramka bo'lgan buqachalardan yig'ib kelibdi ukamiz bugun. Solijon ham endi sekin-sekin moltallashdi. Sasal urganyapsiz endi. Qo'y sohasi bo'yicha bilasiz. Qo'y sohasi mutaxassis, endi molda ham mutaxassis bo'ladi. Qarang, mollarni bitta hunugi bo'lsa, mana hunugi ekan deb yozsin, 500 mingga ham beraman o'sha molni. Hammasi hunugu? Hunugi yo'q, xolos. Bo'ldi, menga qara. Hammasi hunugda unda. Bozordan 5-400 mingdan arzon beraman. U narxida vapsh o'ylanilmaydi bizda. Cho'chinilmaydimi? Cho'chinilmaydi ham, o'ylanilmaydi ham narxida aka. Qani? Nimagaki o'zimiz birinchi qo'l o'tamiz, olamiz. Bizga barbarakadan barbaraka ozgina pul qolsa bo'ldi. Siz isboti bilan ko'piga tiqilib qolamiz. Like'ni bosib qo'yamiz, bo'lmasa videoni boshladik. Boshladik aka, xolosa. Yosh qanaqa, Solijon? Mashallah. Xo'p. 9 oy atrofi bo'lsa kerak, 9 oy, 10 oy. Ramajon aka, buni endi bir metrga qo'yaylik. Bir o'lchaylikmi? O'lchab ko'ramiz. Musofirda, uzoqda ko'rayotgan aka-ukalar bari hisob-kitobini qilish kerak. Oldi boshlar. Qanaqa darajada bu qochalar? Bishkek, Issiqko'l, Qayer. Bishkek. Metrni bizga ko'rsatingchi. Mana, metr. Hop, 1.10. 1.10 aka, 1.10 qolish bo'lsin. O'zi 1.10. Masalan, ochib kachogidan. Yaxshi. Narxlar qanday? Bitta-bitta aytamizmi, optimiga? Katta kichigini bitta etib qo'yamiz. 10 tani bitta optim narxi aytamiz. Katta kichik oldi pastini etib qo'yaveradi, bo'laveradimi? Bo'laveradi. Mana mashinani ham ko'ring. Qarang, ikki bir kishi nimoli. Olirin ishda bir kishidan olinglar. Joy tormi deymanda, hammasini qisib baylab tashlabsiz. Ha, soni ko'proqligiga hali qilindi. Qarang, qorani ham bitta joyga ikkitasini bog'lab qo'yibdi, mana endi joyda tanqisligi sifati, endi buni to'g'ri tushunasiz. Mana shu holatda mana. Obunachilar oyoqlariga ham e'tibor berasizlar, Ahmadjon aka. Stikanchik 10 da, mana shu uchalasi bir xil. Mana baquvatidan ekanda, yo'q. Xolosa udoridan. Bu qora ham o'zimiz shvedlardanmi yoki aqdan kelganmi? Hammasi Qirg'izistonda ekan, mana. Qani, yuzini ko'rsat. Bizlar bizlar, Ahmadjon aka, mana. 97.99. Pasporti ham bor, hammasi. Qizil pasporti bor. Qizil pasporti bor. Xotirjam chiqaveradi. Mashina ko'ring, Simtala gibrid mashina. Yo, seriyasmi, pasporti bormi? Pasporti bor. O'tgan to'g'risida. Ha, haligi deklaratsiya bo'lgani. Ana shu yerda olayotganimizda ham videosi bor. Agar mobodonda telefon qilsa, tashlaman beraveradilar. Bishkek pirovallar. Lekin menga mana shu buqa yoqdi. Zo'r ekan mana. Vallohi hammasini bir kishi olib qo'y, boqadan asli. Kuchlisi ekanda. To'rzon. Haqiqat to'rzon ekan mana shu. O'zi yomon yo'q ekan. Mana ikkalasi Hasan Husan shakllik. Mana bu bunami? Ha, ikkalasi. Ikki o'z bir kishini olinglar, olinishda. Bir xil shakllik. Mana qarang, shvedda. O, germanski. Germanski shved deydi. Mana shular haqiqiy bo'yi o'zidigan variantidan. Inliligini ham e'tibor berasiz obunachilar, mollar hammasi inli, bir ingichka mol yo'q deb xolosa. Ob pulga pul qo'shadigan. Zo'r. Mana qarang. Tuxum bormi, tuxum? Tuxum yo'q, ama qo'yib ko'rishaveradi. Biror narsa bormi, bir qo'yib ko'rsak? 5-4tasida. Ha, biror narsa bormi shu atrofda? Umuman. Yo'q, biror narsa. Qo'ying shuni. Shuni qo'ying shuni. Qani, olib keling, chaqiring shuni. Tuxumdan kattaroq narsalar shunday qo'yib qo'ya. Bo'ldi, olib qo'y. Bo'y, mana o'n qarang, uni ham. Tuxum undaydi. Ha, shu yelkasi tepasiga ham tuxum o'rnaydi ekan. Mol
Rahmetjon aka molni badani semiz da, yaxshi xohlasa. Eti yaxshi ekan. Eti yaxshi. Hali qaytib bergan mol emas da xohlasa. Bir qarang, hammasiga ham e'tibor bering. Mollar o'ta dahshat. Ayaqni qarang, ayaq polvonligini, jonivorlar. Toza stakanchik, shu turson deganida mana mash keldi shu bugun. Shashilib telefon qilsin. Ulgurib qolsa, ulgurib qoldi deng. Toza xohlasa. Talg'ar ham yaxshi deng, ha? Tanlanmaganlar uchun. Ey, pulini ayting, qayerdan, qanchadan? Molla maqtagan bilan pulida tanlab ol, tanlash bilmasang targ'il ol deyishganda, shu anacha shu targ'ilni olishaverar, tanlash bilmagan bunlar. Sizni bir maqolangiz bor-ku, qishiq turib, rost gapirgan deyish. Qani, narxini ayting endi. Hop, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tasi bitta narx qo'yamiz. Shu yergacha. Mana shu yergacha. Kichkinasini puli, kattasini pulini ayting. Hop, kichkinasi 8 milyon da. Boların arka. Hop. Bak içkine 8 milyon. Hı. Hop. Bunu aldı 9 milyon da. Hop. Yeni kaçı ötü biraz? Telefon kalırsa gelişeyemiz ona. Ben sorasam bolardı mı? Sorasın mı? İyi. Ben soramayı da akıb ettim şekilde. Yeni sizge makul görüş öğretti. Niye daha bir... Ben yıkarım maaşı mal. Halas gelperin 9 milyonla pazarda bir miydi? Bir mesela. Yani bir adım benim berber sorayım ben de. Kançadın? Kançadın ötü biraz. Yok onunla ötü bir bu muydu? Bolonlar. Yok. En küçük ne? 8 milyon. Kattas 9 milyon. Dastap kes içi de. Optum'a ne için bulup? Optum'a 10 tasını bir cege bulsa rahmet canaki 86 lan benim. Özüm en yıkarım. Bana. Bolo bitti. Kichkina raqam. Nisbatan. Toro gapirish kerak. Ana. Bag'ana ko'ravering. Agar arzimasa aytasiz 86 dan. Bulardan bir 300 300 tushing. Ha, 8 deganingizdan. Yo'q, 3 da qancha yetdi? Yo'q. 200. 8 millionga dastavka qilib beraman shu molni, eng kichkinasini. Ha, shunga qarang. 100 bin kem bir sınıf da bunlar açıldı. 79'a da sınıf yakı veririm. Özünü. Hı hı. Lekim ona olabı mıydı? 79'a. Şimdi bitti var falan küçükine. 79. 9'da bu masında 10 takıp sağdan doğrulap koydu. Doğrusu. Yendi karayın. Bunu guman narkı mı? Eğitip getin narkını olması. Eğitip ben telefon kılıçsa 8 milyondan 9 milyon kaçan mal var. Malı penca değilse ötü verilir. Yani. Tarsız eğitip getin olması. Ne iç buluşu? Bunu 83 gibi bir ama. O nasıl iç? Bunu yap 83 gibi bir ama. O nasıl iç? 8 yarım gibi bir ama. O nasıl iç? Bağını ponlu 86'dan bir ama. Bu taraf 8 milyon 600'den. 7 tane. 7 tane bir cek alsa 86'dan. 8 yarımdan gel. Yok. Bunu tepesi. 9 milyon tepesi. Ne işte 9'lu gün? 9'lu gün. Bir. Bitti. Bitti. 2 tane. 3 tane. Bunu 3 elas. Kara. Yok yok yok. Kara yok. Qaysi qaysi 3 ta to'q. 1 ta, 2 ta, 3 ta. Mana u 2 ta yu. Ondan 88 beraman, o'tib beraman. 8 million 800. Qorachi. Qorani 76 ga beraveraman. Ya? I 86 ga. Voy! Tilingizga shokolad. 86 ga beraveraman. Ha, yaxshi, yaxshi. Mana u aytildimi yo'qmi? 8 yarim ga beraman. 8. Narxini açık, açık eğitip etseyiz bizge yakışı bulundu. Abunlarca taraf bulanız yakışı abunlar. Hemen şimdi 10 tane bir şey alırsa 8 milyon 600 milyon kemi var. Ötü bir hemen. Hazı karayın bitti az 9 eken. 3'te az 9 eken. Ne hesap kitap kukarırsam 84'den bir zeyizem erziydi eken. Alıyorum. Ketti. Kaçta da? 84. Hayır, o kadar 84'den bu muydu ye? Ha. Yo, 84'den. Özeyiz çünkü olmasa. Telefon kılıçsa ötü bir hemen Ahmet Can Eke. Hemen bir şey yapılsa. Yekkelepe giriş yalnız etti mi? Videonun ahırda etiyorsun yine çöz. Hemen sana bitti nerf etti hemen. Yok az maşinge bitti çün. 84'den. Çüydü geyiz çün tez. 8 yarımdan bir hemen. Buladı mı? Şu bize etken nerf olarken de. Kali? Etirken nerf o kadar ötü veriliyor. Ya bize etken nerf olarken de çüzeyiz ha. Pes yok be indi ötü alıncı et. Ama ya bitti ölçe koyulam mı? O ahır anlattı ama onu. 10 tane de küçük nesi. Biri 15. Biri 5.
1.5 ekan. Bunday qarating, metr ko'rinmayapti. 1.5. Ha, 1.5 ekan. Eng kichkinasi 1.5. Aha, 1.10 ekan. 1.10 qolasizlar. 1.5 ga 1.10. Ketdik keyingilar. Yaxshi, 1.5. Ha, 1.5 da. Bir xil turibdi-ku. Ana. Tepi degani ham bor ekan. Kasalda, ha, kasalda yashirsak istimasi oshkor qiladi. Şunu step edeyken ihtiyat buluşu. Yuh! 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 Ki abi yok ya. Bu tip edi mi? Tip edi. Tip edi bana. Tip edi. Malda evine eğitim satış gerek de. Tip edi. Şunca içinde bütün sefayken şunu hem kuyruk kaldı ya. Ek ki abi yok. Az yine tamamı ağırıp grip ben şunca doğru şuna sıkılmasa. Bruce Lee'ni şagirt yiyken. Hop. Ketdik. Eng kichinasi qancha chiqdi bo'yi? Qarachi 1.5 dan yolish olsin. 1.5 dan. Pulini ayting ularni. Hop. Ularni pulini endi so'raydigan qilib aytasiz-da. Bo'laydigan qilib ayting. Bo'laydigan qilib aytaveraylik. So'raydigan qilib aytsangiz, katta ichimni tovva deb hali qilish keragi yo'q. Topishmoq qilmang. Hammasini 1 2 3 4 5 6 tasi ekan Rahmatjon aka bayda. Nechi pul? 8 milyondan beraman buna. 82, 83 deyish kerak yo'q. Yana meni so'raydiyapsa 77 dan. Ayyo. 1 to'rtarga. Rahmatjon aka 77. Siz juda obunachilar tomon bo'lyapsizlar Rahmatjon aka, sal biz ham ozgina foyda qilaylik. Mana shu tepidiganingiz bor-ku, 7 yarim dan o'tib berasiz. Mana shu tepidigan, u tep bitta tep bo'lsa eng zo'ri yo'q bu. Yo'q, bitta tepsa buni davolaysiz. Qancha tushadi, Solijon? Menga qarang, Rahmatjon aka. Mana shu tepidigangiz bonus qilib berasiz. Rahmatjon aka, bitta gap. Kelishdim. Obunachilarga 8 million emas, 100 ming, 100 mingdan kam berasiz. Hammasini mana o'g'ildim, Allohimda hammasini ol, kalla boshini ol. Rahmatjon aka. Bo'ldi, bo'ldi, ko'rsatamiz. Aka, Qirg'iziston o'zimizni Javdar ularning narxida bo'lyapti mana. Hammasi Qirg'izistonniki aka. Bu beyda bir yerda Javdarim ham qo'shilgan yo'q. Ashani hisobini olasizlar buni. 77 dan ketdi. Yo'q, 79 dan. 7 million 700 dan berasiz, anovni 75 ga berasiz tepgani uchun. Menga qarang, yana bitta gap. Barbar aka 78 dan olasizsin. Ha, 78. Mana shuni 75 ga beraverasa, birinchi telefonga odamga tepgandi. Uni bermaymiz. Hey. Bu zo'r orqovasini ko'ring. Ha, aka. Yo'q, men yomon. 8 million vaqti bozorda. Oldiga boring yana bitta. Yo'q, bormayman. Nimaga? Odamlar dushmanga tik borgan. Yo'q, yoniga boringchi. Menga qarang, aka. Bitta tepi degani bor ekanda, mana shuni. 78 ga olasizsin hammasini, 6 tasini. 6 tani, 6 tani. 78 olasizsin. 7 million 800. 7 million 800 ming. Aytganingizni sotasizmi? Yo, o'tasizmi yana? Rahmatjon aka, o'z narx yomon bo'lib qolsa ayting. 77 so'rayapsiz. Aytganingizni sotasizmi, o'tasizmi ya obunachilar telefon qiling. Xayri bor, telefon qilasizmi? Bo'ldi, shuni aytib qo'yingda. Buni da birinchi telefonga odamga 7 million 500 ga berib yuborasizmi? Yo'q. Qancha berib yuborasiz? Tepkanda. 8 7 million 600 ga berib yuborasiz. 78 ga beraman, olasizmi? 7 million 600 ga bering, birinchi telefon. 8 million ham Rahmatjon aka, bu maldi. Tepyapti-yu bu, qarang. Yaxshi bo'lib qoldi ancha. A tepyapti, bilyam. Qani tashqarida ham turadi-yu 3-ta, 4-ta. 4-ta bor. Menga qarang, buni oldi, hammasini bitta narx aytib olaylik. Qani nechi pul aytamiz? Men bir ko'rsatib chiqaman hammasini. Hammasini ko'rsatib chiqing. Qarang, xohlasa. Menga yoqqanlarni ko'rsatib keting. Qo'l bilan yasab qo'ygan deydi Rahmatjon aka bularni. Chizib qo'yibdi, chizib. Qarang. Hammani uyda nasib qilsa mana. Ha, 100 tadan boqsin. 100 tadan belib turish. Aytingchi, bir totarga sidirishga. Hammasini. Solijon. 16 tona bir Solijon olaman degan obunachiga. Mart bo'lib, mart bo'lib. Hali to'g'ri turib, to'g'ri so'zlaychi, necha puldan berasiz? Turib, rost so'zlayman. Ha, to'g'ri turib. Aka, 16 tasini bir joyga bo'lsa, menga. Men so'ramaydigan qilib so'ray. Umuman so'ragan, uyaladigan qilib aytaman. Qani? 8 million 200 ming so'mdan hammasi bir joyga bor-bor aka. Bir sidirishga? Bir sidirishga 16 tasi. 8 million 200 ming so'mdan. Yomg'irli kunda ham quyosh chiqib ketar ekan-da. Ha, to'g'ri turib, to'g'ri so'zlasangiz-a. Endi o'zingizga kelyapsiz-da sekin. Aka,
alasın 8 milyon 100 ming so'mdan bo'lar narxi. 16 tasi bir joyga. Bir bizdan og'a odamni mazza qilyapti shu paytgacha. O'ta darajada dahshat mazza qilyapsan shu bugun. Akkabi. Dehola 8 milyon 100 mingni olasan. 16 tasi bir tarta. Ama bugün quyosh chiqib ketadi. Ha bugun havo bulut olsa ham quyosh chiqaramiz akada xolos. Akkabi yo. 81 dan ketdimi? 81 dan. Bir sidirishga. Bir sidirishga. Baş tepedagi maldi pulu to'g'risiga. Bu qara. Tepedagi maldi pulu. Tepedagi maldi pulu. 81 dan bir sidirishga 16 tasi. Hech yo'qmi? Shu shunda munodi 75 ga berasan ekanda, ha? Ha? Qaysini? Bitta shuni 75 ga berasiz. Yo'q, buni ichida asli 7.5 million. Yo, shuni berasiz. Bo'ldi, qolganini supportlashamiz. Tashqarida ham mollar bor ekan, shuni ko'rsataychi. Pul yengiladigan shakllarga bularda. Ularda. Bular qayerdan olib keldingiz? Chakalazordan ishlab keldingizmi ular? Pardoz ham berilmayapti ularga. Pardoz berilmay ko'rsatamiz. Uni qora. Turib, bitta odam boqdi. Turib, bir kishi nima? Turib, qarang, qo'yib yersang buzishmaydi. Nechi pul? Bularda 1 metr chiqadimi? Ha, 1 metr oshiroq. Metrda olib chiqing-chi. Bir kishi kiraversin-chi, qolganini nimda aylantirib o'yish. 1 metr oshiq bo'ldi, Ahmadjon aka. Nechi pul aytamiz ularga? Bularda aka, lekin mana shunday g'ov qilib boqsangiz ham bo'laveradi ular, qarang. Eng asosiysi sog'lom. Garantiyasini bermadingiz? Garantiyasi bir haftada, u aytish shart emas. Dastlabki. Dastlabki xizmati bor, bittagina. Body bo'ylabmi? Body bo'ylabki. Hammasini olganga qaytgacha? Hammasini olganga O'zbekiston yeri tugab qolmasa bo'ldi, dastlabki qilib beraman. 1.4 1.4 yo'q, yotqizmang. 1 metr. Mana buni olib turib qo'yaman. Mol yotganiga metr deb yotqizib qo'yasiz. Ko'tarib tur. Ha. Buni qo'ying ag'ilim. Metr deb buglab olasiz. Mana aka. 1.2 ekanda. 1.3. Mana shunaqa. 1 metr 2 santiga olaveramiz. Qani? Nech pul dedingiz pulini? Pulini qarang, baqaqlarni. Pulini ayting, ey, maqtab urmasdan pulini ayting. Shu molda shvetni bolasi ekan. Bularni nuqtasini aytib qo'yaqalayin, ha, bular narxini. Nuqtasi bilan berasizmi? Nuqtasi yo'q buni. Ha, nuqta. Nuqta taqib beraveramiz. Aha. Xo'p, bularni hammasini bir joyga olaman degan obunachiga 76 dan beraman. 7 million 600. 7 million 600 dan. Ishlarini ko'rsatib qo'ying, ha. Ama donolabga yo'q, manolar 7 million 600 dan to'g'ri kelmaydi. Donolabga qanaqa? Kelishamiz. Manolni 73 ga beraman. 73. 73 ga. Baqa ketgandi 7.5 da. Bularni 76 dan beraman kerak. Oho. Optim olgan odamdan ko'ra donolab olgan yutar ekanmi-da? Nima bu? Xayr, bo'ladi. Ikkitasi, ikkitasi 76, bittasi 75, 73. Optimga 76 demang, optimga 73.5 deng. 73.5. Mana bo'lib ko'ring, shunaqa chiqadi. Qancha bo'lib ketadi? 73. Bo'lib, bo'lib ko'ring, qo'shib 7.5 ni olasan bo'pti optimga. Men mana 76 yu 75. Bunusi 7 milyon 300 bo'ladi. 7.5 dan bo'ladi aka, mana men yana. Qo'shib 73 bo'lsa, 7.5 dan bo'ladi, bu ham 7. Ha, shunda optim olganga 100 ming o'tish kerakmi? 74 ekanda bo'pti. Rahmatjon aka, bugun gap Solijon o'ta qiynayman deb aytsiz-a bugun, ha? Yo'q, bugun yaxshi, o'ng tarafimda turib kiram. Menga qarang, telefon qilsa xayrini o'tib beraman aka. Aytilganiga shu paytgacha birar marta aytganimni sotmaganman. O'tib berganman. Bundan baqa o'tib berganman. Nomerni aytingchi. Nomer 95 la. Hop. 805 92 92. Kiyingizchi. 93 la. 042. Aha. 50 50. WhatsApp, Telegram, hamma narsa bor. Hamma mana shu o'quvchilar haqiqatdan zo'r ekan. Oxirda maqtab qo'ying. Solijon ukam juda xafa bo'lib ketdi bugun, ha? Solijon. Asli puliga arziydi ta qara. Yo, bugun mendan xafa bo'lmadingiz bish qilib. Yo'q. Aka, obunachilar bu taraf bo'lganingiz yaxshi. Nimagaki sizga ishonib, sizni o'zingizga ola oladi bu mollar, obunachilar. Hammaga omad, hamma chorvasiga topganiga Allohim baraka bersin. Manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i. Solijon desangiz hamma taniydi. Lekin insof bilan sotyapti. Haqiqatan aytganiga sotgani o'tib beryapti. Kelib bemalol narxi ham quloy bo'lyapti. Savdolashib, tortishib olaverasiz. Biz tortishganimiz hech narsa emas. Siz o'zingizga, cho'ntagingizga qarab savdo qilib olavering. Biz endi mana shu yerda mol borligini ko'rsatib beramiz, bo'ldi. Hammaga omad. Like tugun bilan atib qo'ysalaring bo'ldi.